Salqin saharlarda, bodom gulida, binafsha labida, yerlarda bahor, qushlarning ovozi, yellarning nozi, baxmal vodiylarda, qirlarda bahor. Taniqli o'zbek shoirasi Zulfiya Isroilova 1915-yil 1-mart sanasida Toshkentda Isroil temirchi oilasida tavallud topgan. Dastlab o'rta maktabda, so'ng qizlar bilim yurtida, keyinchalik Til va adabiyot instituti aspiranturasida o'qiydi. Deyarli bir umr jurnalistika va nashriyot sohasida ishlaydi. Birinchi she'rlar to'plami 1932-yil Hayot varaqlari nomi bilan chop etilgan. So'ngra esa Qizlar qo'shig'i, Hijron kunlarida nomli to'plamlari chop etilgan. Prezidentimiz Islom Karimov aytganlaridek, Zulfiya ijodi millionlab kishilarga sadoqat va muhabbat saboqlarini bermoqda. 2004-yil Zulfiya nomidagi davlat mukofoti ta'sis etilgan. U qizlarning ilm, sport, san'at sohasida egallagan yutuqlari uchun beriladi. Mashhur shoir Hamid Olimjonning turmush o'rtog'i, Mirtemir ta'biri bilan aytganda, tong kuychisi bo'lgan shoira 1996-yil 1-avgust sanasida vafot etgan. Xalqaro Nilufar mukofoti va Javohirlal Neru nomidagi davlat mukofoti sovrindori hisoblanadi. Hayot kitobini bexos varaqlab, men o'tgan umrga achinmay qo'ydim. Tabassum o'rniga kuldim charaqlab. Suyush kerak bo'lsa, telbacha suydim. Kiyganim ipakmi, chitmi yoki mixob? Yurak boyligiga qilmabman parvo. Meni og'ushlagan hayot naq oftob. Yangi qo'shiq talab unda har saboh. Men o'tgan umrga achinmay qo'ydim. Hech kimda ko'rmagin umrimga o'xshash. Suydim, erkalandim, ayrildim, kuydim. Izzat nima bildi? Juda bir yashash.